Ana qisqasi 100 gram benzin uladim aka. 100 gram benzin mana. Hozir mana chiqarib yuborsam 100 gram ko'rsataman hozir sizga. Xo'p, mana aka 100 gram benzin. 100 gram. Hozir mana shuni ve ulayman mononi. Ulab hozir yurib ko'ramiz 0-0 qilib necha kilometr yurar ekan. Mana speedometr 0-0 qilib qo'yganman. 0-0. Ko'rindimi? Telefonimni qirra qolyapti. Mana 0-0 speedometr. Tortishlari varsha shokolad tortyapti mashina mana. Varsha ideal tortyapti. Ha, ammo tortishiga gap yo'q. Hozir ko'ramiz necha kilometrga yetar ekan. O'sha 100 gram benzin. Shahar stilida yuribman mana, to'rga urganim yo'q. 3-2 qilib biz mahallada to'rga urish tillosi ham yo'q o'zi-yu. Hozir mana rovna 1 kilometr 100 yurdi hozir. 1 kilometr 200 bo'ldi dar. Hozir ko'ramiz. Asha uyimgacha yetib borsam 2 kilometr 200 bo'ladi. Shunda 4,5 techkan bo'ladi yuziga. Eshitilyaptimi karburatorning ovozi? Aka vazdushkalarni qo'ymaganman hali beri. Ustida vazdushka qozonlarini. Karburatorda ishlashini eshitib ketaydi. Chotki ishlayapti, soatda ishlayapti, xudo xolisa. Mana shu 100 gram benzin qo'yga ulagan. 2 kilometr 200 yurdi. Hozir ko'rsataman. Mana. Ko'rinyaptimi? Hozir mana 2 kilometr 200. Hop, 100 gram benzinda 2 kilometr 200 ga bo'lganingizda rovna 4,5 chiqadi. O'zingiz kalkulyatoringizda bo'lib ko'ring, 100 gram benzinda 2 kilometr 200 ga bo'lasiz. Shunda 4,5 chiqadi. Shu mana shu karburator chiqarib yuboramiz. Mana Olabuqa deb yozib qo'yganman.